Siz nimaga bu yerga kelganingizni bilaman. Yuqori darajadagi sifatni ko'rib, hayratlanishini xohlayapsiz. Biz shunchaki eshik ko'rgani kelgandik. Agar ko'k rangdagi kalitni tanlasangiz, siz zamonaviy xonadon egasiga, agar qizil rangdagi kalitni tanlasangiz, hashamatli uy sohibiga aylanasiz. Bizga qizili. Marhamat. Bular eshikmi yoki san'at asarimi? Ha, bular san'at asari. Nessun dorma, nessun dorma. Ma il mio mistero è chiuso in me. Premium sifatdagi xonalararo eshiklar. Akbar Rich, ko'ngil tinch.